Barchaga assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz erkaklik quvvatini oshiruvchi tabiiy vositalar bo'ladi. Har bir oila erkak kishi uchun jinsiy quvvat juda muhim masala. Oilaning mustahkamligida ham uning katta o'rni bor. Albatta shu nuqtai nazardan har bir erkak bunga jiddiy e'tibor qaratishi, o'ziga vaqt ajratib quvvatning doimiyligini ta'minlovchi jihatlarni nazorat qilib borishi kerak. Unutmaslik joizki, jinsiy quvvatni oshirishda kimyoviy vositalardan ko'ra tabiiy mahsulotlarga urg'u qaratish maqsadga muvofiq, chunki bu birinchi galda organizm uchun foydali. Xo'sh, jinsiy quvvatni oshirishda qanday tabiiy mahsulotlarni iste'mol qilgan ma'qul? Mutaxassislar quyidagi tavsiyalarni berishadi. Sarimsoq piyozning 3 donasi. Uni har kuni iste'mol qiling. Bu nafaqat shamollashga qarshi, profilaktika, balki jinsiy quvvatni oshirishga ham yordam beradi. Oshqovoqning xom yoki qovurilgan urug'i. Uni doimiy iste'mol qilish ham erkak kishining sog'ligini mustahkamlash va jinsiy quvvatni oshirish uchun juda foydali. Asalli aralashma. Bir necha zamonlardan beri quvvatni oshiruvchi manba sifatida asal iste'mol qilinadi. Masalan, asal, olaysoq va petrushkaning urug'ini aralashtirib 20 kun saqlanadi va iste'mol qilinadi, yoki asal, sabzi va zanjabil aralashma ham quvvatni oshiradi. Shuningdek, yong'oq, asal va olay aralashmasi ham qadim zamonlardan beri iste'mol qilinadi. 0.5 kilo yong'oq mag'zi, 300 gram asal va 100 gram olay aralashtiriladi. Tayyor bo'lgan mahsulotni taomdan avval 300 gramdan iste'mol qilinib turiladi. Umuman olganda erkaklik quvvatini oshirish uchun asal, qovun, petrushka, qovoq, tvorog, sarimsoq piyoz, piyoz, zira kabi mahsulotlarni doimiy ravishda iste'mol qilib borish zarur. Bunda albatta organizmning o'ziga xos tomonlarini hisobga olish talab qilinadi. Yoki 2 osh qoshiqdagi qirg'ichdan chiqarilgan sabzini 1 stakan qaynagan sutga solib, 10 daqiqa past olovga qo'ying. Har kuni 3 mahal 100 gramdan iste'mol qilib turing. Sabzavotli aralashmalar. Jinsiy quvvatni oshirishda qaynatilgan shalg'omning ham nafi katta. Shalg'omni qirg'ichdan o'tkazib, teng miqdordagi sabzi bilan aralashtiring. Har kuni 3 mahal asalga aralashtirib, 0.5 stakandan iste'mol qiling. Shirin choy. Ma'lum miqdordagi zanjabil, shirinmiya, ildizig va dolchin aralashtiriladi. Stakanga solib qaynagan suv quyiladi va past olovga qaynaguncha quyiladi. Tayyor bo'lgach tindirib olinib, har kuni 0.5 stakandan iste'mol qilib boriladi. Asalli sabzi. Sabzi sharbatini teng miqdorda asal bilan aralashtirib ichishning foydasini sinab ko'rganingizda bilasiz. Buning uchun tayyor aralashmani har kuni 60 gramdan 3 mahal ichish talab etiladi. Oq qo'ziqorin. Oq qo'ziqorinlar nafaqat barcha qo'ziqorinlar qiroli, balki jinsiy quvvatni oshiruvchi mahsulot sifatida qadrlanadi. Uni tabingizga qarab istagan usulda iste'mol qilsangiz bo'ladi. Mazkur uslublar bir necha yillardan buyon amalda qo'llanilib, foydalanib kelinmoqda. Quvvatning doimiy yaxshi darajada bo'lishni istasangiz, qurbingiz yetganicha aytilgan mahsulotlardan iste'mol qilib turing. Eng muhimi, hammasi tabiiy toza mahsulotlar. Aziz do'stlar, shu bilan bugungi videomiz tugadi. Agar sizga qanaqangi rolik yoqsa ayting va kommentariyada qoldiring. Biz shunga qarab ham video chiqarishimiz mumkin. Mayli, ko'rishguncha omon bo'ling, sog'omon bo'ling.